Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bozor va biznes kuzatuvchilari. Mana kurgulayimizni obzor qilib bering deyishdi. Shuni narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz. 14li diametri, 6 metrli. 280 mingdan qilib beryapmiz. 6 metrli, 12li. 220 ming so'm qilib beramiz. 6 metrli bular. Bosh quti bir xil qarag'ay. Yangi tovarlarimiz keldi. Mana bular 4 metrli. 12li 150 ming qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor, kelishilgan holda. Mana ular 14ligimiz 190 ming so'm qilib beramiz. Mana bu yo'li strapilarini sotilyapti, mana klientlarimiz kelyapti. Optim birinchi qo'l arzon narxda qilib beramiz. Mana 11li strapilamiz. 11ga 3,5. 55 ming qilib beramiz. Mana bular 13,5ga 3,5li. 72 ming qilib beramiz. Namangan shahar, yangi hayot, orzuni yo'liman. Balkalilarimiz bor mana 13,5 ga 3,5 qalinlik, 5,5 qalinligi, eni 13,5. Hal kreyorishda shpuntovkalarimiz bor, tayyor ochib qo'yilgan. 11ligimiz 39 ming qilib beramiz. 9ligimizni 35 ming so'm qilib beramiz. Mana bu yoqda 2 metr, 3 metrli arzon taxtalar ham bor. Rekala mana. Xohlagan razmirda kesib beramiz mana. 4,5 ga 3,5 qalinligi plusovoy. Mana donabay, loq-floq bo'lmaydi, xudo xolasa. 6000 so'mdan qilib beramiz metrini. Shepir reka. Yangi tovarlarimiz kelyapti, furalarimiz xudo xolasa obzor qilib video qilib tashlaymiz. Mana edi reklamada nomerlar bor, shu nomerlarga telefon qilib yuborasizlar mana.